بسم الله الرحمن الرحيم. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أصلح لنا نياتنا وذرياتنا وأحسن ختامنا يا أرحم الراحمين. أما بعد، القواعد الأصولية المؤثرة كتاب دان درس مزدام الترامس سود كان درس مزدى سنة كتال أخري قواعد الأردان إقرار النبي صلى الله عليه وسلم حجة قواعد السكيب تختقن كامس بو قواعدنا معناسي يعني نبي صلى الله عليه وسلم إقرار لر حجة إقرار بو سنتنا شتترنين بر ددك رسول الله صلى الله عليه وسلم سنتلر يا سوزدن إبارت يا فيلدن إبارت يا إقراردن إبارت ددك. خب صياغة القاعدة بو قاعدة شو üçüncü tür بغان سنتنا حجتلقنا بيان قيرادة. صياغة القاعدة جاء في شرح مختصر الروضة ما نصه إقرار النبي صلى الله عليه وسلم حجة. شرح المفردات: الإقرار لغة مصدر أقر، ومادة قرر تدل في اللغة على معان منها البرد ضد الحر، ومنه قولهم يوم قر وليلة قرة أي باردة، والقر بالضم البرد. ومادة قرارا بلت يقارد يعني قافرارا نبوش بالنسبة معنا ذلك الأركان برا صوخ معنا صدا يوم قر يكي ليلة قر دسيز صوخ كن يكي صوخ كيش هذا كان معنا ذا. والقر البرد يبتقر صوخ لك. يكينش معنا الثبات في المكان والسكون فيه وترك الحركة بالمكان ذا صابت بلوش خاطر جان بلوش ترك الحركة حركة لما سليك معنا لرحم باركان. والمصدر القرار قرار طبش معنا لرحم ذا. والقر أيضا ديبت يعني مصدر إكخل أي ثلاثة القرار والقر. ومنه يوم القر بالفتح وهو اليوم الذي بعد يوم النحر، لأن الناس يقرون فيه بمنى أي يسكنون ويقيمون. حيث كن لرنا ما دي شاذب حيث كن يوم النحر دي لده حيث تان كينج كن يعني بحاجة لرغة نسبتان قلنا لده يوم القر. يوم القر يعني minada kaladigan kun 11. gün kim ketmeydi. Lekin uni ertasiga 12. günü yomun nafril avval yomun nafr deyiladi yani ketadigan kun. Lekin yomun nafril avval uni ertasi kun esa yomun nafril sani deyiladi. Shu har bitta kunning o'zini nimasi bor nomlari bor. Xo'p, demak bu o'sha hayitdan keyingi kunga ham yomul qor deyiladi. Va qarra bil haqq i'tarafa bihi haqni إقرار قلد دقانه إطراف قلد دقانه. والمراد به في اصطلاح الأصوليين كما قال الزركشي رحمه الله أن يسكت النبي صلى الله عليه وسلم عن إنكار قول أو فعل قيل أو فعل بين يديه أو في عصره وعلم به. زركشي رحمه الله يتدلرك إقرار نجمع ناس نبي صلى الله عليه وسلم وزنين هزور دا عيت الجنبر سوز وكقلين جنبر إشنا إنكار قمسلك لاره أو في عصره ديابته وعلم به يوكي رسول الله صلى الله عليه وسلم اوز زمان لارده بالإشقلنجان بسايو وشو إشقلنجان لقدان خبر طبسا وشو ني إنكار قماس لقي وإقرار إكرادة ديگن اكن لار. دمك إقرار يا رسول الله صلى الله عليه وسلم نه عالد لارده نمادر عيتلاده يوكي نمادر قلناده شو ني إنكار قميده يوكي عالد لارده بمساهم رسول الله ني زمان لارده بالإشقلناده وشو إشقلن اكن لقدان خبر رسول الله كيتاده لكن صلى الله عليه وسلم إنكار قميد لار من أبو عمنا كرادة إقرار كرادة. وذكر بعض الباحثين أن التعريف بترك الإنكار أولى من تعريفه بالسكوت عن الإنكار. بعض أهل العلم لار من شو أورندا إنكار قلشتان سكوت سقلاش دب عيد كان إنكار إقرارنا تعريف ده ترك الإنكار قماسلك دب ويقصي أحشراق. Çünkü zarkaşeyine nimasiga e'tibor bersanglar an yaskutan nabiy an inkar dedi. İnkar qilishdan sukut saqlashliklari iqror deyildi. Shundan ko'ra inkar qilmaganliklari deb qo'ya qolinsa, inkar qilmasliklari deb qo'ya qolinsa shu yaxshiroq edi deyapti. Li'annahu qad yaskutu an al-inkar bil lisan walakin yughayyiruhu bi yadihi. Chunki gohida til bilan inkar
qilmaydilaru sallallohu alayhi vasallam lekin qo'llar bilan inkor qilishlari mumkin. Bu ham baribir inkorga kiradi. Ammo yuqoridagi an yaskutan nabiy desangiz, faqatgina til bilan qaytarmasa bo'ldi iqrorga kirib qoladi deb tushunish mumkin. Bu holanki qo'l bilan qaytargan bo'lishi ham mumkin. Shuni ham inkorni ostiga kirishlik uchun tarkul inkor deb qo'ya qolinsa, bu inkor xoh so'z bilan bo'ladimi, xoh Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ishorasi bilan yoki fe'li bilan bo'ladimi? Inkorni o'z ichiga olishligi uchun shu ta'rif yaxshiroq degan. Masalan, misol keltiryapti fe'l bilan inkor qilishga. Kama adar ibn Abbas عندما قام في الصلاة عن يساره فأقامه عن يمينه ديبت ابن عباس رضي الله عنهما ميمونة أنامزنين كيشاس رسول الله صلى الله عليه وسلم يلاردا تنقوغان بيتلاردا ابن عباس رضي الله عنهما خلال الربولاد ميمونة أنامز شبيتة رسول الله صلى الله عليه وسلم تهجد وخش كتورادلار ابن عباس رضي الله عنهما كيلب شاب طرف كتورادلار شنو رسول الله صلى الله عليه وسلم اون طرف كتكز بيادلار uni tarafga o'tkazib qo'yadilar. Mana bu inkor qilinyapti, chap tarafga turishni inkor qilyaptilar, lekin til bilan emas, amaliy ravishda inkor qilinyapti. Waro'a rajulan yatuhu bil ka'bati bi zimamin aw ghayrihi fa qata'ahu. Ka'ba atrofida bir ipga ip bilan tavof qilayotgan bir kishini ko'rib, nima qildi? O'sha ipni uzib yubordi deyilyapti. Bu ham uzvorishligi nimaga dalolat qiladi? Inkorga dalolat qiladi, lekin bu fe'l bilan inkor qilish. فالأولى أن يقال في تعريفه شنك كرا إقرارنا تعريف ده نما ديگان مزي أخشرا كان ترك الإنكار على ما علمه النبي صلى الله عليه وسلم من قول أو فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم بلغان سوزنا يكي برابر فيلنا إنكار قماستك لارا أنا بو إقرار ديلا ده قسكارا وشتا قسكارا خالنا المعنى الإجمالي للقاعدة إذا قال أحد الصحابة قولا ما أو فعل فعلا ما عند النبي صلى الله عليه وسلم صحابة الأردن برأرتسي رسول الله صلى الله عليه وسلم هزور دابر سوزن أيتسايو يكبران بالإشن قلادي ينبسا وعلم به النبي صلى الله عليه وسلم أقره ولم ينكره النبي صلى الله عليه وسلم وعيت ليان سوزن قلن يأشن بلب إقرار قلب وإنكار قمسا فإن ذلك يعتبر حجة وحجة صبتنا هذا ويستدل به على جواز ذلك القول أو الفعل حجة لي قيس جهتان شو aytilgan so'z yoki qilingan ishni joizligiga dalil deymiz, chunki harom bo'lganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sukut saqlamagan bo'lardilar. Li'annahu la yajuzu 'ala an-nabiy sallallohu alayhi vasallam an yara munkaran fa la yunkiruh. Nabiy sallallohu alayhi vasallam munkar ishni ko'rib inkor qilmasliklari joiz emas. Lekin nabiy sallallohu alayhi vasallam la yu'akhiru al-bayan 'an waqt al-haja, chunki nabiy sallallohu alayhi vasallam bayonni o'z vaqtidan kechiktirmaydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shariatni Alloh taoloning nozil qilgan kitobini bayon qilish uchun yuborilgan zot, qilinayotgan ish harom bo'lsa, huzurida qilinib turgan ishni haromligini ko'rib turib, nima qilmaydi? Inkor qilishni hech qachon kechiktirmagan bo'lardilar. Va hujjatu iqrori nabiy sallallohu alayhi vasallam sabitatun bi ittifoqil ulama, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning iqrorlari hujjat ekanligi bu bil ittifoq sabit bo'lgan qoida. Qol ibn Hajar rahimahulloh va qad ittafaqu ala anna taqdiran nabiy sallallohu alayhi vasallam lima يفعل بحضرته أو يقال ويطلع عليه بغير إنكار دال على الجواز. نبي صلى الله عليه وسلم نين أز حضور لرده قلنجان إيش يوكي أيتلجان سوز إقرار قلش لره ويطلع عليه بغير إنكار ونه هيتش قاند إنكار قمستان كورجان بولش لره بو وشا إشنين يوكي وشا سوزنين جائز ليجا دليل إكان ليجا ولما لا اتفاق قلش كان ديبت ابن حجر رحمه الله. خب مانا بوين ده إقرار نقص قتان ما معناس إقرار hujjat ekanligini ma'nosi. Endi mana shu qoidaga, usuliy qoidaga asoslangan ba'zi bir nima aqidaviy masalalarni zikr qilamiz. 4 ta masala zikr qilinadi bu qoidaning ostida. Birinchi masala al-mas'alatul ula isbotu kaunillahi fis sama. Alloh taoloning osmonda ekanligini isbotlash masalasi. Min usuli i'tiqodi ahli sunnati wal jama'ati fil iman billah al-iman bi annahu fis sama. Ahli sunna wal jama'aning usullaridan biri Alloh taologa iymon keltirish rukni ostida Allohning osmondaligiga ham iymon keltirishadi va annahu alin ala kulli shay, Alloh taolo hamma narsadan oliyligiga iymon keltirishadi, mustavin ala arshihi, arshiga istivo qilgan zot deb e'tiqod qilishadi, ba'inun min xalqihi, makhluqotlaridan Alloh taolo ajrab turadi va anna uluvahu taala min sifatihi zotiyya allati la tanfakku anhu, Alloh taoloning oliyligi uning zotidan ajramaydigan bir zotiy sifatlardandir. Muqaddalla alayhi al-kitab va sunnat va ijmo' salaf al-ummati va al-fitra va al-aql. Alloh taolaning mana bu ushbu sifatiga
mahlukatlardan oliy ekanligiga Qur'on, sunnat, ijmo, fitrat hamda aql dalili dalolat qiladi. Demak, Alloh taolo osmonda deb e'tiqod qilgan paytda ahli sunna hech qachon osmonni ichida degan e'tiqod qilmaydi. Ya'ni Allohning osmondaligini inkor qiluvchilar odatda ahli sunnaga e'tiroz bildirib, Alloh qanday qilib o'zi yaratgan makonning ichida bo'lishi mumkin deydi. Alloh o'zini yaratgan makon ichida deb e'tiqod qilmaydi hech kim. Osmonda degan paytda maqsad mahluqotlarning yuqorisida osmonni e'tiqod, osmonning tepasida arsh bo'lsa, Alloh taolo arshining ustida mahluqotlardan ajrab turadi degan maqsad. Hech kim yaratgan mahluqotini ichiga kirib olgan Alloh taolo deb e'tiqod qilmaydi. Kim o'zi yaratgan mahluqotini ichida, ya'ni osmonlarning ichida deb e'tiqod qilsa, bu dol deb turib zalolatdagi kishi deb Ibn Taymiya rahimahulloh ham ochiq aytgan bu narsani. Hech kim deb e'tiqod qilmaydi. Maqsad mana shu yerda aytilgandek ba'inun min xalqihi, Alloh taolo mahluqotlardan ajrab turadi deb e'tiqod qiladi ahli sunna va jamoa. قال الإمام الدارمي رحمه الله وقد اتفقت الكلمة من المسلمين والكافرين أن الله في السماء خاخ مسلمان بسن خاخ كافر بسن همس اتفاق قان الله تعالى أسمان دليغة كافر دان مقصد مثلا باشق دين ديگلار البتة الله نبار لغن إنكار قلا ديگن لابز عز بغن أتيسلار كافر دان مقصد وش أهل كتاب لار وشق الله بسن همس الله أسمان دا ديد خاخ يهودي سبسن نصراني سبسن شنشن خاخ مسلمان بسن خاخ كافر بسن اتفاق لشقان الله نأسمان دليغة وحدوه بذلك إلا المريسي الضال وأصحابه حتى الصبيان الذين لم يبلغوا الحنثة قد عرفوه بذلك ديبت دمك بتون مسلمان لار وكافر لار نحمس الله أصمان دب إتقاط خلاده وحدوه بذلك تجانا يعني شو بلان تعريف خلص هذا الله تعالى أصمان دب تعريف بيرش هذا إلا شو بشر المريسي وأصحابه من غير جشكان أطواله nima Allohning osmondaligini inkor qilishadi. Hatto balog'atga yetmagan yosh bolalar ham Allohning osmondaligini biladi. Ularga maxfiy emas bu masala deyapti. Idha hazaba as-sabiyya shay'un yarfa'u yadayhi ila rabbihi yad'uhu fi as-sama' duna ma siwaha deyapti. O'sha bolani boshiga ham biror bir musibat yetib qolsa, nima qiladi? Yosh bola ham Alloh Rabbisini osmonda deb biladi. Qo'lini darhol osmonga ko'tarib Allohga duo qiladi deyapti. Darimi rahmahulloh. Mana shu yerda subhanalloh ba'zi bir ahli bid'atlar ahli sunnaning e'tiqodini nasoralarning e'tiqodi bilan bir, demak ular adashgan e'tiqodda deb turib, nasoralar ham so'rasang, o'sha Sergeygami, Alekseygami telefon qilib so'rasang deydi, jo'rang bo'lsa bir so'ra deydi. U ham shu osmonda deydi. Nasoralar adashgan emasmidi? Fotihada bizlar g'ayrul mag'dubi alayhim valad-dollin deb turib, o'sha adashganlarning yo'ldan panoh so'rab nima qilmaymizmi? Demak, ular ham shu e'tiqodda bo'lishi, mana bu deb turib vahobiylar deyapti, yo salafiylar deyapti, ana shundan e'tiqodini ishora qilib, ular ham Alloh osmonda deyapti. Demak, bu bir xil bo'lishi nasoralarning e'tiqodi bilan uni botilligi dalil emasmi deyapti. O'sha odamga savol bersangizki, xo'p, nasoralar Allohni eshitadi deb e'tiqod qiladimi? Allohni ko'radi deb e'tiqod qiladimi? Qiyomat bor deb e'tiqod qiladimi? Xo'p, xuddi shuni sen ham e'tiqod qilasanmi desangiz, ha deydi. Demak, e'tiqoding nasoralardan olsang-ku desangiz nima deydi? Men Qur'onda bor bo'lgani uchun oldim deydi-da, boshqa nima deydi? Nasoralarda bo'lgani uchun oldim demaydi-yu. Shu masalada nasoralar bilan bir bo'lishi, demak, seni e'tiqoding botil ekan degan narsa kelib chiqmaydi-yu. Nasoralarni hamma e'tiqodi botil degani emas-da, ular shu adashgan joyi bor. Qaysi masalada kufrga ketgan joyi bor? Ba'zi masalalarda esa musulmonlar bilan bir bo'lgan e'tiqodi bor, masalan. Shuning uchun bu narsa, ya'ni Alloh taolaning osmondaligini, demak, nasoralarning e'tiqod bilan bir ekan botil e'tiqod deb keltirish bu umuman nima noto'g'ri bo'lgan, ya'ni dalil keltirishda bir noto'g'ri suratda dalil keltirish bo'ladi. Bu o'zini ziddiga dalil bo'lib qoladi agar unda qiladigan bo'lsak. Wa mimma yadullu fi sunnati ala anna Alloh fi as-sama' ma jaa fi as-sahih Muslim an Muawiyah ibn Hakam as-Sulami radiyallahu anhu annahu qala fi hadithatin waqa'at lahu wa huwa yusalli khalfa an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam. Alloh taoloning osmonda ekanligi haqidagi dalillar ko'p dedik. Shu dalillardan bittasi Imom Muslimda kelgan hadis. Muawiyah ibn al-Hakam as-Sulami radhiyallohu anhu dan kelgan hadis. Bir hodisa ro'y beradi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning ortlarida namoz o'qiyotgan holatda shunda ba'zi bir savollarni so'raydi, javob beradilar. Faqala radhiyallohu anhu kanat li jariya. Shunda hadis uzun hadis, shu hadisning orasida keladi.
Muaviyatın hakem Sulami aytadılar ki, yani bir çorum barıdı. Tar'a ghanaman qibala Uhudin vel Juvaniye. Uhud tarafta vel Juvaniye bu ham nima qilindi? Bir joyini atı. Joyini atı Medine'deki. Uhud taraflarda, şu Juvaniye atrafında koy bakıp yürürdü, işte çorum diyordu. Fattala'at zâta yevmin fe ize zîbü kad zahabe bi şâtin min ghanamiha bir günü bir böğrü gelip koylardan birini alıp gitti. وأنا رجل من بني آدم آسف كما يأسفون من آدم أرزند من شبهت عذاب قلب لكني سكتها سكة ترسك أردم ديدة شورسن أركويا دم عودة حكام سلمي شورسن يترسك أركويا دم فأتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فعظم ذلك علي رسول الله صلى الله عليه وسلم أضرب كيلو دم وإشن آخر سنة دار دمك ينقل سنة دين إيش مسكة يتبر بيرين وحالاً كي Kimga tarsa ko'r yapti? O'zini cho'risi. O'zini mulki bo'lgan cho'risini tarsa ko'rishlikni Rasululloh buni yengil sanamadi, og'ir sanadilar. Sizga umuman cho'ri bo'lmagan, ya'ni qul bo'lmagan odamga zulm qilib, uni urib, ba'zida masalan qo'l oyog'ini sindirish va hokazo hokazo ba'zi mojarolarda masalan musulmonlikni ham esdan chiqarib nima qilish, bu umuman bundan ham katta og'irroq ekanligini bilaverasiz. Özü çöriz bugün adamga bu derecede muamele kılış şeriatımızda nima haram eken. Kultu ya Resulallah, efela u'tikuha. Şimdi itibar verin. Resulullah ağır senegenleri dek, Muaviyat'ın hakem-i sülami özü şunu baştan baş ağır senep, kabul kulağımasından şu üçün özü sorap geldiler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem adlarına. Çünkü nima dediler? Azat kıvarmayın mı dediler? Yani birden günah kılıp ortadan az kaffarat Oladigan bir yo'lni istayaptilar. Shu gunohimga kafarat bo'lishini ozod qilmaymi? Deganlarida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Itini biha." Olib kelish cho'rini dedilar. Fa ataytuhu biha, olib keldim cho'rini dedi. Fa qala laha, "Ayna Alloh?" Rasululloh sallallohu alayhi vasallam cho'rini musulmon emasligini ta'kidlab, "Ayna Alloh? Alloh qayerda?" deb so'radi. "Qolat fis sama, osmonda" dedi. "Qala man ana? Men kimman?" dedi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. "Qolat anta Rasululloh." Siz Allah'ın Resulü siz deyip cevap verirdi cariye. Kâle a'tikha fe innehâ mu'mineh. Onu azat kıgın çünkü o demeyken mu'mine iken dediler. Demek bana şu hadiste demeye delil var iken Allah Ta'ala'nın Osman'da etikad kılış. Bana bu hak etikad iken lige delil var. Ve bu hüccet deme Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin ikrar kılışları. Biz ettik ikrar hüccet dedik. İkrar kılışları hazır hüccet oladı. Keyingi nimada qoida bilan masalani orasini orasidagi aloqani aloqada shu narsa bayon qilinadi. Arrobtu baynal qoida va masala qala Imaduddin Ahmad ibn Ibrahim al-Ma'ruf ibn Sheikh al-Hazzamiyyin rahimahulloh thumma qawluhu sallallohu alayhi wa sallam fil hadith as-sahih lil jariya ayna Alloh fa qalat fis sama fa lam yunkir 'alayha bi hadrati ashabihi. Qarang, mana shu hadisda ayna Alloh deb so'raldi jariya, Alloh osmonda deb javob berdilar. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem inkar kımadılar. Bi hazreti ashabihi bu sahabelerini huzurunda böyle yaptı. Başka Muaviye'nin hakem-i sülemini özleri turptular. Başka sahabilerin var. Key la yetevehhemu ennel emra khilafe ma huve aleyh. Eğer hakikatte Allah Osman'da bu meganı da inkar kılış gerek idi. Key la yetevehhemu el emra ala khilafe ma huve aleyh degeni. Tayin ki sahabeler khilaf bir itikatta ketip kamaslıkları için Allah osmonda mas'ul, lekin Allah osmonda ekan deb joriyaning so'zini olib, Rasululloh inkor qilmaganlardan keyin o'sha e'tiqod bilan ketib qolmasligi uchun inkor qilishlari kerak edi. Bal aqarraha, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam inkor qilish u yoqda tursin, balki iqror bo'lib mu'mina ekanligiga nima qildi? Dalil qildi bu e'tiqodini. Fa innaha mu'mina deydi. Mana shu Muslimda, Sahih Muslimda kelgan hadis tursa, shunda ham ba'zi kishilarni yo, Allah'ın osmonda deyish kufr e'tiqod deyishga hayron qolasiz. Kim Allah'ın osmonda desa kofir bo'ladi dedi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kim o'sha Alloh osmonda deb e'tiqod qilgan ayolni mu'minaligiga dalolat qilib turib ozod qilib yuboring dedi. Ochiq hadis masalan. Ochiq hadis kelib turibdi. Demak, bu aqarraha deb keldi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam iqror qildi. Demak, iqrori hujjat bo'ladi. Mana shu qoidaga ko'ra. Qala Shayx Abdurrazzaq Afifi rahimahulloh fa hada as-su'al والإقرار والحكم بإيمان الجارية منه صلى الله عليه وسلم وهو أعلم الخلق بربه وأنصحهم لأمته وأفصحهم بيانا عن المعنى الصحيح بلفظ لا يوهم باطلا بوجه من الوجوه دليل على أن الله فوق السماء.
Demek mana bu savol Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan joriyaga qaratilgan savol val iqror Rasululloh sallallohu alayhi vasallam joriyaning javobini iqror qilishlari val hukmu bi imanil jariyati minhu sallallohu alayhi vasallam uni ortidan mu'mina ekan deb hukm berishlari Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni va huwa a'lamul xalqi bi robbihi robbisini eng mahluqotlarni orasida tanigan zot Rasululloh sallallohu alayhi vasallam va ansahuhum li ummati ummatiga نصيحت كوي بوغان وأفصحهم بيانا على المعنى الصحيح بلفظ لا يهم باطلا بوجه من الوجوه فصاحت لي بوغان ذات يعني صحيح بوغان معنى هيچ قاچون باطل معنى معنى إشارة قلادگان بر سوز بلن إفادة لميد رسول الله صلى الله عليه وسلم فصاحت لي بوغان ذات نما منا شو إنكار قمس لكلاري جاريان يعني سوزنا بو نما قد الله تخلاده الله تعالى أسمان در استوت إيكان ليگه دلالة تخلاده ديبت دمك قايدة وأمجة نما قلنگان بنا قلنگان birinchi masala ya'ni Alloh taoloning osmondaligi nima qilindi bayon qilindi birinchi masalada xo'p ikkinchi masala nima ekan al masalatu thaniya isbot sifati al asabi' lillahi azza va jall Alloh taologa barmoq sifatini isbot qilish min al qawaid al muqarrarati 'inda ahli sunnati wal jama'ati fi bab al asma'i was sifat ithbatu ma athbathahu Alloh li nafsihi wa athbathahu lahu rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam min al asma'i was sifat ahli sunna wal jama'aning nazdidagi qoidalardan biri asmoi sifat bobidagi qoidalardan biri Alloh taolo o'ziga nima qaysi sifatni isbot qilgan bo'lsa o'sha sifatni isbot qilish Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Alloh taologa qaysi sifatni isbot qilgan bo'lsa shu sifatni isbot qilish min g'ayri ta'til va la tahrif va min g'ayri tamsil va la takyif lekin to'rtta narsadan chetlanishadi isbot qilgan paytda to'rtta narsadan ahli sunna chetlanadi min g'ayri ta'til ma'nosini inkor qilmaydi qaysi ma'noda bo'lsa o'sha ma'noda qabul qiladi va la tahrif ma'nosini o'zgartirmaydi avvalgisi ma'nosini olmaslik mutlaqo hech qanday ma'noga dalolat qilmaydi deb e'tiqod qilish yo'q ma'no qaysi ma'noda kelgan bo'lsa o'sha ma'noda oladi g'ayri tahrif o'zgartirmaydi ta'vil qilmaydi va min g'ayri tamsil o'xshatmaydi Alloh ko'radi ekan demak ko'rishligi mahluqotlarni ko'rishiga o'xshash demaymiz o'zini buyukligiga ulug'ligiga loyiq ravishda ko'radi deymiz va hokazo va la takyif kayfiyatiga ham nima qilinmaydi kirishilmaydi bu to'rtinchi chetlanish kerak bo'lgan narsa Alloh taoloning ism sifatlarini isbot qilgan paytda kayfiyatga kirishilmaydi eshitishligi falon falon kayfiyatda bo'ladi Allohni ko'rishligi falon falon kayfiyatda bo'ladi deb e'tiqod qilinmaydi illo shu Alloh o'zi xabar bergan narsalarga qanday bo'lsa shunday iymon keltiriladi va min sifati sabitati lillahi azza va jalla fi sunnati endi shu Alloh taologa hadislarda isbot qilingan sifatlardan biri sifatul asabi' barmoq sifati faqat varada bi isbatiha iddatu ahadith sahiha minha bir qancha hadis sahih hadislar kelgan bu haqida shulardan biri ma akhrajahu shaykhon an abdullah ibn mas'ud radhiyallohu anhu annahu qala imom buxoriy va muslim rivoyat qilgan hadis abdullah ibn mas'ud radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi jaa habrun ila nabiy sallallohu alayhi va sallam fa qala ya muhammad bir yahud olimi rasululloh sallallohu alayhi va sallamning oldilariga kelib ey muhammad aw ya abul qasim ey abul qasim deydi ikki xil rivoyat ya rivoyatda shak kelyapti ey Muhammad yoki ey Abul Qasim deyilgan inna Alloh taala yumsiku as-samawati yawmal qiyama ala isbi' Alloh taolo osmonlarni qiyomat kuni bir barmog'ida ushlaydi wal aradina ala isbi' yerlarni bir barmog'ida wal jibala wash-shajara ala isbi' tog'lar daraxtlarni bir barmog'ida wal ma'a wath-thara ala isbi' suv va tuproqni bir barmog'ida va sa'iral xalqi ala isbi' qolgan mahluqotlarni esa bir barmog'ida ushlaydi ثم يهزهن كين أولانا تتراتب فيقول سل كتب أي تذكي أنا الملك أنا الملك من بطشاهمان من بطشاهمان ديدي فضحك رسول الله صلى الله عليه وسلم تعجبا مما قال الحبر من أبو يقارد أي تلقان سوز يهود عالم يهود نسوز يهودين نسوز شندا يهودين سوز اشتب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجاب لانب ونين سوزنا تستخلاب uning so'zini tasdiqlab kuladilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam summa qaraa keyin ortidan Zumar surasining 67-chi oyatini o'qib tilovat qiladilar va ma qadarullohi haqqo qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamah was samawati matwiyatun bi yaminihi subhanahu wa ta'ala amma yushrikun mana shu oyatni o'qiydi va isbatul asabi hadis shu yerda tugaydi Imom Buxoriy va Muslimda kelgan hadis dedik وإثبات الأصابع لله سبحانه لا يستلزم مماثلته في ذلك لخلقه الله تعالى برمق صفاتنا إثبات قلش بو محلوقات لارك أخشات شديقة نارسة كيف تخميده بل الأمر في هذا وفي سائر صفاته تعالى كما قال جل وعلا عن نفسه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير بل كي
Mana bu sifatni xuddi boshqa sifatlarni qanday isbot qilsak, Alloh taoloni mahluqotlarga o'xshatmagan holatda isbot qilamiz. Bu haqidagi qoida Shura surasining 11-oyatida: "Laysa kamislihi shay", Allohga o'xshash hech narsa yo'q. "Va huvas samiul basir", u eshituvchi, ko'ruvchi zot deyilgan. Mana shu oyatga ko'ra mahluqotlarga o'xshatmagan holatda isbot qilamiz. Xo'p, bu masalani Allohga barmoq isbot qilish masalasini Rasululloh sallallohu alayhi vasallam iqrorlari hujjat degan qoida, usuliy qoidaga aloqasi nima? قال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله ومن فوائد الحديث من أبو حديث نفايد الأردن بره إثبات الأصابع لله عز وجل الله تعالى برمق صفة إثبات قلش دمجة لإقراره قرأي من أبو دليل وليبت دمجة رسول الله نين إقرار لره صلى الله عليه وسلم حجت وليبت لإقراره صلى الله عليه وسلم هذا الحبر على ما قال شنك رسول الله صلى الله عليه وسلم أشبو يهود عالمنا عيد كان سوزن إقرار قدلر والإصبع إصبع حقيقي يليق بالله عز وجل كاليدي بو حديثتك يجان برمق حقيقي معنى ده برمق ديمس يعني حقيقي ده يعني مخلوق تكي وشش ده يعني معنى ده شو ملك حقيقي ده يعني شو برمق هم برمق ديمس لكن كاليد خد الله تعالى قول صفة إثبات جانا مزدك برمق تام إثبات قرامز لكن كيفية الله كتاب شرامز وقال رحمه الله في موضع آخر باش خبر أورندا شيخ مسلمين رحمه الله يتدلركي قوله فضحك النبي صلى الله عليه وسلم ولولا ما بعدها لاحتملت ان تكون انكارا قرين رسول الله صلى الله عليه وسلم كلدلار ديابت حديثته كلدلار ديابت اگر منا شو حديث شو يرده توختغانده ايدي حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم شو يهوديني گپدان كين كلدلار ديگان جايده توختغانده ايدي ولولا ما بعدها حديث دوامدگي جمله يوق بوگانده ايدي كيمگانده ايدي لاحتملت ان تكون انكارا ديگان انكار بولش يعني انكار معناسده كلگان بولش احتمالي Barada. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yahud gapini tasdiqlab emas, inkor ma'nosida kulgohida birovning gapiga norozi bo'lsangiz ham jilmayib qo'yasiz. Inkor ma'nosida. O'sha ehtimol bo'lgan bo'lardi, deyapti. Li'anna man haddathaka bi hadithin la tatma'innu ilayhi dhahikta minhu, deyapti. Chunki gohida birov bir gap gapirsa, uni gapiga ishongingiz kelmay tursa, gohida jilmayib qo'yasiz. Inkor ma'nosida. Şu ihtimal var idi, lakinnehu qal, lekin bu hadis Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kul dedi, to'xtamadi, ortada nima deyildi? Tasdiqan li qawli al-habr deyapti. Kimni? O'sha yahudni so'zini, yahudining so'zini tasdiqlab kuldilar deb kelyapti. Ravi shunday deyapti. Fa kanat iqraran la g'ayr. Demak, bu iqror bo'lyapti, boshqa ma'no bo'lishi mumkin emas. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam iqror ma'nosida kuldilar, inkor ma'nosida emas. Va yadullu li zalika qawluhu ثم قرأ وما قدر الله حق قدره بنيانا نما قوة ليده ارتدان زخرف سورس داقي ايه زمر سورس 67 آياتنا اقش لارهم شنو قوة ليده فهذا يدل على أنه صلى الله عليه وسلم أقره واستشهد لقوله بآية من كتاب الله فضحكه واستشهاده تقرير لقول الحبري دمك بو رسول الله صلى الله عليه وسلم يهودينين سوزن إقرار خيال نكلار قدالة خلاده ونين سوزن الله نين آيات دان برشاهد ذكر خلدلار Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kulishlari va istishhaduhu oyatni tilovat qilishlari ortidan taqrirun li qawli al-habri bu yahudiyning aytgan so'zini iqror qilish hisoblanadi deyaptilar. Demak, ahli sunnaning e'tiqodi shu. Lekin afsuski ba'zi bir ahli bid'atlar bu hadisdagi kelgan nimani olishmaydi. Shu yerda barmoq lafzi keldi, olishmaydi. Har xil nimalarni aytishadi, bahonalarni aytishadi. Har xil bahonalarni aytishadi. Asosiy Bu yerda olmasligini sababi nima? Shu zohirini isbot qilib qo'yaveraylik. Allohni barmog'i bor debdi. Rasululloh xabar beryapti. Biroq xabar boshqa biroq xabar bermadi. Rasululloh Allohni eng taniguvchi bo'lgan zot mahluqotlarning ichida shu zot xabar berib turibdi. Bo'ldi, taslim bo'laylik. Barmog'i bor ekan, o'xshatmagan holatda shuni qabul qila olmaydi. Yo'q. Isbot qilsak, mahluqotga o'xshatib qo'yamiz. Xo'p, nega buni isbot qilishdan qochyapmiz u? Lekin Alloh eshitadi, ko'radi deganini isbot qilishdan qochmadik. Vaholanki banda ham eshitib ko'radi-ku. Yo, bandaniki o'xshamagan holatda ishladi deb isbot qilinyapti-ku. Nega endi bunga kelganda boshqacha yo'l tutiladi? Buni ham xuddi shunday. Barmoq bor ekan, o'ziga loyiq deb qo'yaylik. Xuddi ishlar ekan, o'ziga loyiq deb qo'yganimizdek. Shuni qabul qila olmaydi. Endi sahih hadis nima qilish kerak? Har xil nima qilishadi? Ta'villarni berishadi. Boshdan bosh ularni qoidasiga bilan olib qarasangiz, ta'vil qilish hojati yo'q deydiganlar nima deydi? O'zi hadis ohad hadis ekan deydi. Agar ki Buxoriyda bo'lsa ham, ohad hadis e'tiqodda hujjat emas deydi. Bo'ldi, mabodo ta'vil qilib, ma'no to'g'ri ma'no aytamiz desak ham, ba'zilar ochiq aytgan,
təbərrü andişədir. Bu bizə vacibməz. Nəfil babıdan başqa məna aytdı, doğru məna verişimiz mümkün, lakin şərtməz aytışımız deyildi. Biz asla hüccətməz deyildi. Amma bu adı bir məna aytsaqam bu nəfil babıdan aytamız biz vacibməz bizə deyildi. Yəni doğru məna təbil qılmaqçı olsaqam deyildi. Bu təbil qılış bizə vacibməz deyildi. Bu ümumi məna, bitti məna. Hop, ikinci cavab nima? İndi hədisdə özgə cavab verməkçi olanlar, mana Buxarinin şərhiyə qaytsaq, şu əşərilik etiqadı ilə təsirlənən ulamaların şərhiyə nima qılınsa, müraciət qılınadigan bolsa, mana şu orunda subhanallah nima deyib keladi? Mana bu etiqad, yəni Allah Taala'ya barmaqni isbat qilish Yahudilərin etiqadidan başlayır. Çünki bu Yahud kəb gəpirdi bunu. Rasulullah aldı kəb Yahud gəpirdi. Demək bu mücəssimələr dedi, Əhli Sünnəyə işarə qılıb, şu Yahudların etiqadı bular dedi. Çünki Yahudlar Allahın barmağı var deyib etiqad qılardı. Rasulullah sallallahu əleyhi və nima qildi? İnkar qildi demoqchi bo'lishadi. Hozir ahli sunnaning e'tiqodini ham mujassima bular ta'sim beruvchilar Allohni Allohga barmoq isbot qiladiganlar ham shu yahudlarning e'tiqodida deyishadi. Lekin e'tibor beringda. Ular nima deydi? Birinchidan deyishadi. Barmoq Allohga isbot berilmadi deydi. Javoblardan biri bu. Qarang, ala isbi'ihi dedimi yoki ala isba'in dedimi? Barmoqqa qo'yadi dedi. Ha? Barmog'iga qo'yadi deb Allohga izofa qilinmadi-ku deydi. Nega Allohga izofa qilyapsizlar deydi. Bitta javob shu. Xuddi, ya'ni go'yoki subhanalloh bu shunchaki bir javob berish kerak qandaydir. Ya'ni mabodo o'shalarga aytsangiz, shu izofa holatda kelsa qabul qilarmi deydilar desa, vallohi qabul qilmaydi baribir. Lima xalaqtu bi yadayya oyatini Alloh o'ziga izofa qilib ikki qo'lim bilan deb tursa qabul qilmadinglar. Mana izofa bilan keldi bu yoqda. Demak, haqiqiy ma'no bu yerda izofa bilan kelgan kelmaganligi emas asosiy masala. Unda emas. Asosiy masala qalbni toza holatda nima tozalab turib qabul qilish bo'ldi. O'shani qabul qila olmayapti. Qolganlari shunchaki javob nimadir deb qutulish kerak. Bu bitta javob. Demak, bu javob asli haqiqiy javob emas deymiz. Chunki buni agar nima qilsanglar, undan boshqa o'rinlarda ko'p Allohga izofa qilingan boshqa sifatlarni ham qabul qilmadinglar. Bu birinchidan. Yana nima deyishadi? Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu yerda inkor ma'nosida nima qildi? Kuldilar dedi. İnkar manasında kulgan dedi. Toyib hadisda tasdiqan li qawli al-habr deb turibdi-ku. Desa bu ravining sözü bu dedi. Ravining sözü hujjat emas dedi. Lekin qizig'i ravi kim bo'lgan? Haba Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu. Xo'p, Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu majlisda hozir bo'lib turgan hadisni rivoyat qilayotgan zot. Shu zot tasdiqlab kuldi deb turibdi. Chunki majlisda ko'rib turib Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning holatini yuzlarini inkor ma'nosidami, tasdiq ma'nosidami ko'rib turgan zot tasdiqon deb turibdi. 300 yildan keyin kelgan ba'zi bir olimlar yo inkor ma'nosida desa kimning so'zi olinadi? Va majlisda hozir bo'lgan sahobiyning so'zi olinadimi yo 300 yildan keyin kelgan shu hadis qabul qila olmayotgan ba'zi olimlarning so'zi olinadimi? Albatta Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu so'zini olamiz. Demak, bu yerda tasdiq ma'nosida kulganlar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Va buni yana nima quvvatlaydi? Shayx Husaymin aytgandek, ortidan oyatni o'qishlari. Ular shu oyatni ham o'zlarining nimasiga dalil qiladi? Qarang, hozir Rasulullohning kulishlari va ortidan Zumar surasi oyatini, Zumar surasidagi oyatni o'qishlari Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni shu Allohga haqiqiy ma'noda barmoqni isbot qilishga dalolat qiladi desak, ayni mana shu ikkita narsa yo'q, bu yahudlarning e'tiqodi, bu mujassimalarning e'tiqodi ekanligiga dalolat qiladi deb ular dalil qiladi. Kulganliklarini inkor ma'nosida deydi. Buni aytdik, aslida tasdiq ma'nosida ekanligini sahobiy aytib turibdi dedik. Ikkinchisi oyatni boshini mana shu yerini dalil qiladi. Va ma qadarulloha haqqo qadrihi deydi. Bu oyatni nima uchun Rasululloh o'qidilar? Chunki yahudlar kelib Allohga barmoq sifatini isbot qilgan paytda Allohni haqqi rasullar ulug'lamadi degan ma'noda mana bu oyatni o'qidi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam deyishadi. Ular Allohni haqqi ras qadrlamadi chunki ular bandaga o'xshatib Alloh taolaga nima isbot qilib qo'ydi? Qo'l isbot qilib qo'ydi yoki barmoq isbot qilib qo'ydi degan ma'noda talqin qilishadi oyat o'qishlarini. Lekin oyat oxirigacha o'qing. Oyat oxiri nima? Va ma qadarulloh haqqo qadrihi والارض جميعا قبضته يوم القيامه demadimi ya'ni yerni hammasi qiyomat kuni Allohning qabzasida deyilyapti was samawati matwiyatun bi yaminihi osmonlar esa o'ng qo'lida o'ralgan deyilyapti demak o'sha yahud aytgan yerlar bir barmog'ida osmonlar bir barmog'idagi to'g'ri kelyaptimi oyatda davomi bu ham yahudlardan kirgan deymizmi oyatda ham qo'lni isbot qilinyapti qabzasida deyilyapti Allohning o'ng qo'lida deyilyapti Demak, mana bu oyatni davomi o'sha yahud aytayotgan narsaga to'g'ri kelganligi uchun Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'qidilar. Demak, aslida Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning kulishlari ham va oyatni ortidan o'qishlari ham haqiqiy ma'noda mana shu sifatni Alloh taologa isbot qilish va ahli sunnaning e'tiqodi ekanligiga dalil. Xo'p, endi aytish mumkinki, bu
Sıla ab kegen bu nime? Mesela hazır kaidanı zikir kıldık, hadis zikir kıldık, ortadan Şeyh Hüseyin'in sözünü zikir kıldım mesela. Kimdir ki eliş mümkün de? Tabi bu Şeyh Hüseyin'in sözü. Yakında ötken alım deyişi mümkün. Tabi bunu inkar manası da külgenliğini, peki ayetini, şu inkar manası okugenliklerini, şu 300 ence asır aldın ötken alımlar etken, katta katta alımlar etken bunu, biz onların sözünü alışımız avlarak deyişi mümkün. Eğer alımlar bu nimani hadisin qanday tushungan ekanligiga murojaat qiladigan bo'lsak, hakam kim? O'sha siz o'zingiz olim deb da'vo qilgan Ash'ariy haq deb da'vo qilgan Ash'ariy olimlari hammas, Maturidiy olimlari hammas, mayli yaqinda o'tgan olimlar hammas, kimga qaytaylik? O'sha 300-yildan oldin siz bilan men ittifoq qiladigan olimlarga qaytaylik. Shular qanday tushundi? Shularga qaytadigan bo'lsak, mana shu hadisni Imom Buxoriy rahimahulloh Allah Teala'ya kul sıfatını ispat kılış babını aslı kilitirgen Kitab-ı Tevhid'de. Yani Kitab-ı Tevhid, Bukhari, Sahih-i Bukhari'nin ahir kitabı, Kitab-ı Tevhid kitabı, Allah Teala'nın isimlerini ispat kılıyor. Mesela Allah Teala'nın körüşü, Allah Teala'nın işitişi, Allah Teala'nın yüzü, Allah Teala'ya kul sıfatını ispat kılış ve kul sıfatını ispat kılıştı. Aslı da bana şu hadisini kilitirgen. Bana şu hadisini kilitirgen. Demek barmak hakkındaki hadisini Allah Teala'ya kul sıfatını ispat kılış hakkındaki Babda aslı kilitirişliği demedi, düşüngenliğe kadar Allah kıladı. Hakiki manada şu Allah Teala'nın özge layık, kulu barıken ya ki barmağı barıken degen itikadda bu genliği için kilitirgen deyimiz İmam Bukhari'ler. Ve ondan aldın İmam Bukhari'nin aldın İbn-i Mesud radiyallahu anh'ı, sahabi. Ve bu şey, bu yakında ötken alımın sözünü alamız mı? Ya ki mutakaddim, aşari ulamaların sözünü alamız mı dese biz ne dediğimiz sahabinin sözünü alamız mı? Ya ki 300 yıldan kim ötken alımın sözünü alamız mı dese elbette sahabi bir yerde ikrar manası da kilitirdi. Ve bunu tasdiqan likavlil habrini bitta İbn Mesud radiyallahu anhu da to'xtab qoldimi yoki undan keyin raviylar naql qilishdi va undan keyin tobiinlardan atvo tobiinlar undan keyin Imom Buxoriylar shuni hadislarda keltirdi tasdiqan likavlil habrini e'tiqod qilishmasa nimaga zikr qilishadi zikr qilishmagan bo'lardi demak shu sahobalar va tobiinlar shu hadisni rivoyat qilganlarning hammasi inkor qilmasdan rivoyat qilishlari mana shu e'tiqodda bo'lishligiga dalil deymiz bitta raviyni e'tiqodi emas ekanda bu raviyni so'zi bu olinmaydi deb qo'yadi bu shunchaki oson so'z emasda bu yerda sahobalar tobiinlar to Imom Buxoriygacha Imom Buxoriy shuni va aytganimizdek kitob tavhidda keltirib turibdi demak bu haqiqiy ma'noda Alloh taolaga shu bor maqsad isbot qilishlik bu ahli sunnaning e'tiqodi Qur'on sunnatga muvofiq e'tiqod ekan deyiladi xo'p al-masalatu thalitha 3-chi masala isbotu sifatil imsaki lillahi azza va jalla Alloh taolaga ushlash sifatini nima isbot qilish يوصف الله عز وجل بأنه يمسك السماوات والأرض وغيرهما إمساكا يليق بجلاله وعظمته الله تعالى أصمان لارو يرن أزن ألغلي قلائق رابشت أشلب تراد دب صفات لان لاد وهو صفة فعلية خبرية ثابتة بالكتاب والسنة كتاب سنة لنا صابت وغان فعلي خبري صفات لاردان قال ابن القيم رحمه الله ورد لفظ اليد في القرآن والسنة وكلام الصحابة والتابعين في أكثر من 100 موضع ورودا متنوعا متصرفا فيه قل لفظه deyapti Qur'on sunnatda sahobalar tabiinlarning so'zida 100 dan ortiq yerda vorid bo'lgan deyapti ya'ni 100 tadan ko'p o'rinda Qur'on sunnatda sahoba tabiinlarning so'zida Alloh taolaga qul lafzini isbot qilish kelgan va bu har xil suratlarda kelgan maqrunan bima yadullu ala annaha yadun haqiqatan min al-imsak va at-tay va al-qabd va al-basd va haqiqiy ma'nodagi qul ekanligiga dalolat qiladi Chunki Alloh taolaning o'sha qo'li borligiga dalolat qiladigan oyat hadislarga e'tibor bersak, nima deb sifatlangan? Qo'l bilan ushlaydi, toy yig'adi, qabz qiladi, yoyadi qo'lini deb keladi. Agar qo'l bitta qudrat ma'nosida bo'lsa yoki qo'l ba'zi ta'bir qiladiganlar aytgandek ne'mat ma'nosida bo'lsa, mana bu sifatlar bilan sifatlanishi qo'lni gohida majoziy ehtimol bo'lishligini nima qiladi? Yo'qqa chiqaradi. Haqiqatda yad kalimasi ular aytgandek umumiy qilib olib qaraydigan bo'lsak haqiqiy ma'noda ishlatilishi ham mumkin majoziy ma'noda ne'mat yoki qudrat ma'nolarida ham kelishi mumkin lekin mana bu sifatlar bilan sifatlanishligi aniq nima haqiqiy ma'noda qul ekanligiga dalolat qiladi xuddi masalan hozir ra'aytu asadan desangiz bir sherni ko'rdim desangiz haqiqiy ma'noda bo'lishi ham mumkin majoziy ma'noda bo'lishi ham mumkin ehtimol bor bir pahlavon kishini botir kishini ko'rib sherni ko'rdim deb majoziy ma'noda aytayotgan bo'lishingiz ham mumkin lekin رأيت أسدا مثلا يفترس فريسته ديسيز يوكي وهكذا أو أولا يبكيان بر شير نكردم ديسيز مثلا هش كم بنا غالبا مانا شو بياغ داقين ما يوكي أكري يبكيان بر شير نكردم ديسيز مانا بو جملة نمانا
مجازي معنى ده كان لجنة نفي خلاد بولد حقيقي معنى ده شناس بدو شندي الله تعالى أنا قولن إثبات خلاص حق ذكي آيات حديث لار منابو صفات لار بلا صفات لار نشأ الله قولوا بلا مشليد يوكي قولن قابض خلاد يوكي قولن يعيد لجنة معنى ده حديث لار وحقيقي معنى ده قول كان لجنة دليل ويدل على هذه الصفة من الكتاب قوله تعالى منابو صفات كذا الله تعالى من كتاب دان قيس آيات دالة خلاد فاطر سورة نقرأ بنش آيات إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزول آيات دالة خلاد ومن السنة ما جاء عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال أما سنة دليل إساء يقال ذلك حديث عبد الله بن مسعود رضي الله عنه ذلك حديث قال جاء حبر إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا محمد أو يا أبا القاسم إن الله تعالى يمسك السماوات يوم القيامة على إصبع والأراضين على إصبع والجبال والشجر على إصبع والماء والثرى على إصبع وسائر الخلق على إصبع ثم يهزهن فيقول أنا الملك أنا الملك فضحك رسول الله صلى الله عليه وسلم تعجبا مما قال الحبر تصديقا له ثم قرأ وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون الربط بين القاعدة والمسألة demek mana şu hadisten mi deyip geldi açık yumsiku semavat deyip geldi osmanlıların üçleydi deyip geldi üçleş sıfatı Allah Teala'ya nispeten sabit ekendiğimiz keyfiyatı Allah'ın özgü havala kılınadı وجه العلاقة في هذه المسألة كسابقتها وهو أن سكوت النبي صلى الله عليه وسلم بعد هذا الوصف دون أن يتبعه ببيان رسول الله صلى الله عليه وسلم سكوت سخلشلاره أرتدان رابر بيان كمسلكلاره هو إقرار لقول اليهودي يهودي نسوزك إقرار خلش خصبتنا هذا ومنه وصفه عز وجل بالإمساك شلاردان بره الله كبار ما خصبت نسبات خلش بسا متكام مسألة دائت كندك بره شلاش صفات نسبات خلش لا سيما وقد علم أن تأخير البيان عن وقت الحاجة لا يجوز خاصة رسول الله صلى الله عليه وسلم حقلر ده بيان حاجة بيتدان كيشكتش جائز ماس يكن لقي معلوم قال الإمام ابن خزيمة رحمه الله ابن خزيمة رحمه الله كتاب التوحيد تأتد لركي باب ذكر إمساك الله تبارك وتعالى اسمه وجل ثناؤه السماوات والأرض وما عليها على أصابعه جل ربنا عن أن تكون أصابعه كأصابع خلقه يتبار بيرين Hazır İbn Huzeyme bana şu kitabı da Kitab-ı Tevhid değildi. Kitab-ı Tevhid'de Allah-u Teala'nın barmakları bilen asmanları yerine üçleşlikleri hakkındaki bab dedi. Ki artıdan Celle en tekune asabi'uhu ke asabi'i halkihi. Allah-u Teala'nın barmakları, mahlukatların barmakları okşaş buluşu den Allah-u Lurah bugün zat. Yani okşaşmaz diyordu. Yani her bir ispat kıyan sıfatını artıdan diğerli meşhur okşayan gaplarını gapirgen İbn Huzeyme rahimahullah. Şunda hem kaptırıp, yok bula müşebbiheler dedi. Bula müşebbiheler dedi. Yani İbn-i Huzeyman'ın bana şu kitabını Razi Rahimahullah, kitab-ı şirk dese yaraşar dedi. Yani. Kitab-ı tevhid turuna kitab-ı şirk dese yaraşar dedi. Yani. Çünkü bütün bendelerin sıfatını bir koyduğun Allah'a dedi. Tabi buranın bir sıfatı çünkü tekrar bir mege İbn-i Huzeyman Rahimahullah. Hemen kegen sıfat ne? Kur'an sünneti kegen sıfatı ispat kegen. Ortadan okşatmayı mıyız deyip durup? Hop, bana bu okşatmayı mıyız deyip dursa ya mesela müşebbiheler dese Mu'tazilalar Ash'ariylarga qaratgan savolga nima deb javob beriladi? Mu'tazilalar hamma sifatlarni inkor qilishdi. O'sha 7 ta sifatni ham Ash'ariylar isbot qiladigan 7 ta sifatni ham isbot inkor qilishdi. Nimaga Alloh eshitadi demaysizlar, ko'radi demaysizlar desa bandaga o'xshatib qo'ygan bo'lamiz. Sizlar isbot qilish bilan mushabbihasizlar degan. Yo'q, biz Allohga loyiq ravishda isbot qilamiz deb javob bergan. Xuddi javobni biz ham beramiz. Orqasidan aytib turibdi, o'xshatadigan o'xshatish ma'nosida isbot qilinayotgan yo'q. Wa an an yushbiha shay'un min sifati zatihi صفات خلقه كريم برار بر الله نين صفاته مخلوقات لان صفاته اخشاتش ممكن ماس اخشاتش ممكن ماس ديبت وقد أجل الله قدر نبيه صلى الله عليه وسلم عن أن يوصف الخالق البارئ بحضرته ما نشير ده نمجا إشارة خلاده هذا إقرار رسول الله صلى الله عليه وسلم إقرار لاره حجة ليجي إشارة خلاده لار وقد أجل الله قدر نبيه صلى الله عليه وسلم عن أن يوصف الخالق البارئ بحضرته بما ليس من صفاته أجر برمق إثبات قلش أسمان لارن إشلاش و الله نصفات لار بومسا و مخلوقات لار گوشت پویش بوسا رسول الله صلی الله علیه و سلم حضور ده الله تعالی من شو صفات لان صفات لان سیو یهودی که شو صفات لان صفات لاده صفات لان سیو فیسمعه فیضحک عنده شو سوز نیشت بتر رسول الله صلی الله علیه و سلم کلی بتر سلار و یجعل بدلا وجوب النکیل و الغضب علی المتكلم به ضحکا تبدو نواجذه تصدیقا و تعجبا لقائله انکار قلشت اورنگا عذاب قلشت اورنگا اگر شو حقیقت منکر اعتقاد بودند بو یهودلرن از خاص بودند باطل اعتقاد بودند رسول الله صلی الله علیه و سلم غضب قلشت اورنگا کل میدیدلر او غضب قلب انکار قلش کردیدلر لا یصف النبی صلی الله علیه و سلم بهذه الصفه مؤمن مصدق برسالته رسول الله نه رسول اکنلیگه رسالتگه ایمان کلترگن بران بر ذات رسول الله نه منو بو
mana bu sifatlar sifatlashi mutlaqo to'g'ri kelmaydi. Ya'ni Rasululloh shuni ko'rib turib, botil narsani eshitib turib inkor qilmadilar deb hech kim sifatlay olmaydi. Demak, eshitgan narsasi haq narsa deb inkor qilmadilar. Haq narsa bo'lganligi uchun inkor qilmaganlar. Summa zakara hadis Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu sabiq va wadihun anna qawluhu hadha istidlal minhu rahimahulloh bi iqrori nabiy sallallohu alayhi vasallam. Demak, Ibn Huzayma rahimahulloh ham Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni inkor qilmasliklarini, ya'ni iqror qilishliklarini hujjat qilyapti Alloh taolaga barmoq sifatini isbot qilishda va Alloh taolaning ushlashlik sifati bor ekanligini isbot qilishda. Al-mas'alatu rabi'a 4-chi masala al-mufadalatu baynal khulafa'i ar-rashidin. Khulafa'i ar-rashidinlarning orasidagi afzallik. Alladhi istaqarra alayhi amru ahli sunna wal jama'a anna tartib al-khulafa'i ar-rashidin radiyallahu anhum ajma'ina fil fadli ka tartibihim fil khilafa. Ahli sunna wal jama'ani e'tiqodi khulafa'i ar-rashidinlarning fazilat afzallikdagi tartibi xuddi xilofalikdagi tartibidek. Xalifa kim birinchi xalifa? Abu Bakr radhiyallahu anhu, keyin Umar, keyin Usmon, keyin Ali radhiyallahu anhum. Bu xilofatdagi tartib bo'lsa, afzallikdagi tartib ham xuddi shunday deb e'tiqod qilishadi. Abu Bakr radhiyallahu anhu eng afzal, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan keyin Umar radhiyallahu anhu, keyin Usmon, keyin Ali radhiyallahu anhum deb e'tiqod qilishadi. فأعلاهم مكانة أبو بكر ثم عمر ثم عثمان ثم علي رضوان الله عليهم أجمعين وقد جعلوا ذلك دينا يدينون الله به وجزءا من معتقدهم فأثبتوه في عقائدهم هنا أهل السنة دين دبلاده يوزن إدخال كتاب لاردا يوزن إدخال كتاب لاردا أهل السنة ما نشوف مثلا إشارة خفيتش كان قال الصابوني رحمه الله صابوني رحمه الله إتدلركي ويشهدون ويعتقدون أن أفضل أصحابي رسول الله صلى الله عليه وسلم أبو بكر ثم عمر ثم عثمان ثم علي وأنهم الخلفاء الراشدون أهل حديث نمدب إتقاط قلش هذا نمدب قواهل كبير هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم إين أفزال صحابة لار أبو بكر سنرى عمر سنرى عثمان سنرى علي رضي الله عنهم إتقاط قلش هذا. وقال شيخ الإسلام تيمية رحمه الله ويقرون بما تواتر به النقل عن أمير المؤمنين علي بن أبي طالب رضي الله عنه وغيره من أن خير هذه الأمة بعد نبيها أبو بكر ثم عمر ويثلثون بعثمان ويربعون بعلي رضي الله عنهم كما دلت عليه الآثار. دمك أهل السنة متواتر ببكيان علي رضي الله عنه وبشخلار دان نقل قلنجان نرسك إيمان كيلتر شهادة إقرار قل شهادة ديابت علي رضي الله عنه ما دبكيان كان بو أمتنك إين يخص أبو بكر سنرى عمر دبكيان ويثلثون بعثمان وشنش أورند عثمان رضي الله عنه دبل شهادة ويربعون بعلي تورتنش أورند علي رضي الله عنه دبل شهادة. ومن أدلة أهل السنة والجماعة على هذه المسألة أهل السنة من أبو إتخاذ دليل لردان بره ما رواه الإمام البخاري عن ابن عمر رضي الله عنهما أنه قال كنا نخير بين الناس في زمن النبي صلى الله عليه وسلم فنخير أبا بكر ثم عمر بن الخطاب ثم عثمان بن عفان رضي الله عنهم. ابن عمر رضي الله عنهما رواه كلابت الأركيب بز رسول الله صلى الله عليه وسلم دور لرد أدام لرن أورس دا لما قلاردك نخير يعني يخشر أغنى فلانشي يخشر أغنى فلانشي يخشر أغنى saralardik va nuhayru Abu Bakrin birinchi eng yaxshisi deb Abu Bakrni e'tiqod qilardik, so'ngra Umar ibn al-Xattob, keyin Usmon ibn Affon radhiyallohu anhum yaxshiroq deb e'tiqod qilardik deb kelyapti. Xo'p, bu masalani qoidaga aloqasi shuki, tadharu al-alaqatu bayna al-qa'ida wal-mas'ala min khilal al-hadith alladhi rawahu ibn Umar radhiyallohu anhuma haythu adafa tafdhil as-sahabati lil-khulafa'i ar-rashidin radhiyallohu anhum 'ala an-nahwi al-madhkur ila zaman an-nabi sallallohu alayhi wasallam مما يدل على أن النبي صلى الله عليه وسلم علم بذلك وأقرهم عليه. خب بيرد إقرار حجت تجان قايدة أنا تحصل خير ذكرني أبته حديث كإتبار بيرلسا بس رسول الله صلى الله عليه وسلم دعور الأرداد بكيلدا رسول الله صلى الله عليه وسلم دعور الأرجان سات بيرلدا أبو بكر أفضل دبلاردة كين عمر كين عثمان دبكيلدا نقول رسول الله صلى الله عليه وسلم دعور الأرداد يشليك لاره من رسول الله صلى الله عليه وسلم بلجأ بلب شو إقرار خجان لك لارجة دليل إقرار إسا حجت ولاده. بل جاء ذلك مصرحا في رواية أخرى للحديث عند ابن أبي عاصم في السنة من أبو رسول الله صلى الله عليه وسلم كم درأيتش ممكن ده رسول الله كي يتبار يعني كلا نخير دان بلامز ديان بولش ممكن بز آيتك رسول الله صلى الله عليه وسلم هزور ده بالإش خلنسا مش إش نجاز ليك دليل إنكار خما جنب بصلار لكن برسوز آيت لسا وش سوز جاز ليك دليل إنكار خما جنب بصلار لكن رسول الله صلى الله عليه وسلم زمان استقلين جنب بسايو عالد دماس غايب بجان حالته باش كجد وزح تقلين جنب بسا وآيت ليان بسا ويتبكي مجان بسا فجت بميد يتبكي جنب بولش شرط از یتیکی گن لیگن خیر دن بلند مانست دیلسه آتشق بعض روایت لرده کی گن فقط اخرج عن ابن عمر رضی الله عنهم انه قال ابن ابي عاصم سنة كتاب ده عينش عبدالله بن عمر دن روایت خلینی حدیث نه کویده گل حس بلند کلتر گن کننا نتحدث على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم بز رسول الله صلى الله عليه وسلم دور لرده شنی دیر دیک ان خير هذه الامه بعد نبيها ابو بكر و امت نین
رسول الله تان كين إين أفضل أبو بكر ثم عمر ثم عثمان كين عمر كين عثمان دب إتقاد قلاردك فيبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم فلا ينكره هو رسول الله صلى الله عليه وسلم جي يتار ده بخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم جي يتار ده فلا ينكره إنكار قمست لار دب منا أشك رسول الله صلى الله عليه وسلم جي يتكب إنكار قمست يعني كلار كيلي يبدأ دمك بو رسول الله صلى الله عليه وسلم إقرار بلن صابتك يا عنديمس شو لان درسنا جزئية كما سيمس سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليه.